desek bo'ladimi? Yo'q. Nimaga? Men begonalar bilan tanishmayman. Begonalar bilan tanishmaysiz? Nima? Ammangni o'g'lini tanishasanmi? Tog'angni o'g'lini tanishasanmi? Garangmisan? Odam tug'ilganda tanish bo'lib tug'ilmaydi, to'g'rimi? Odam sabab bo'ladi, boshqa bola tanishadi, yaqin bo'ladi. To'g'rimi gapim? To'g'ri. Mayli tanishaman. Yo'q, men begona qizlarman, tanishmayman. Kelin poshsha, labey, ash. Ko'p bo'ladi oyja, dadasi, o'tin. Bob. Kelin poshsha, labey, mosh kichiri. Ko'p bo'ladi oyja, dadasi, o'tin. Bob. Kelin poshsha, labey, dimlama. Ko'p bo'ladi oyja, dadasi, dimlama, o'tin. Sizni tabriklayman. Rahmat. Undan oldin aytingchi, you are beautiful. Nima degani? Siz chiroylisiz. Rahmat.